Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Bugungi videomizda teacher traininga qaratilgan mavzu o'tamiz. Bu mavzuda biz teacher talking time, ya'ni o'qituvchilarning qancha muddat dars paytida gapirishi haqida va student talking time, ya'ni studentlarni qancha gapirishi haqida gapirib ketamiz. Biz maktabda, universitetlarda o'qiganimizda faqat biz eshitardik, o'qituvchilar gapirardi. Vaholanki hozirgi davrda kelib, o'qitish mezonida, tizimida katta o'zgarish. Ya'ni o'qituvchi gapirish protsenti, koeffitsenti 30% dan ko'p bo'lmaslik kerak. Studentlar ko'proq gapirish kerak. Ya'ni student talking time 70% gacha bo'lish kerak. Bu esa yoshlarimizni ma'lum bir g'oyalarni to'g'ri baholashda critical thinking, tanqidiy fikrlashni kuchaytirishda olib keladi.